Assalomu alaykum. Yana sizlar bilan Ibrohim. Bugun sizlar bilan navli datchik haqida gaplashamiz. Navli datchikka kerak bo'lgan narsalar: sensor, nanometr, keyin navli datchikni suvga tiqib ishlatib ko'rdik. Suvga tiqsang namlini bildirib ko'k yonadi, suvdan olsang namli yo'q bo'lib qizil yonadi. Bu navli datchikka dehqonchilarga kerak bo'ladi, gul sug'orishlarga. Buni uyimizda ham ishlatib ko'rsak bo'ladi.